وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Şun madem kurun turpan şekilli. Zoom da sıkma yapsa zinde hal çıkınızda kurulardım ben. Kameramı yok olma yapmam ben. Ha, onda o siz kurun mu yapın ikansız da? Ve çıkma yapı oldu sizin soğunda gidiyken ben o zaman bir şeyde bu dost. Değil mi lan? Şimdi Avrupa'da yürüp ben. Hristiyanlar bile anlaştığım öldü. Şimdi hazır şuna kadar ama çıkıp ol yaptı. Özü içe özüm aslan bir deyip de öldü ki bunu yapıp. Olaman, uzun şunu olaman, uzun kutlamak yaptı. Uşa bile spor yani top baksılaşıp oldu. Ben fikir bildirdim yani bitti ustozunu kuşlaş yani o adamdan yani düşünüp sorap yani bitti ustozunu kuşlaş gerek dedim o yok dedi şu yerde şimdi uzun bir bahs kaldık böyle yarım saat şu mavzuda sizin fikrinizi bilmek istedim. Umumi bugün hafta çok gapirganmiz yana qaytib savol beryapsiz. Biz İslam akidemizni, dini masalalarimizni agar mutaxassislik bo'yicha o'rganmoqchi bo'lsak, ko'p narsalardan ajrab chiqishimiz kerak. Ham bozor, ham tijorat, ham safar, ham maishat, ham mutaxassislik qilib bo'lmaydi. Mutaxassislikka ajrab chiqish kerak. Ba'zi narsalarni yig'ishtirish kerak, mutaxassislikka urg'uni berish kerak. Va bu odam endi ustoz tanlaydi. Unga bunga sakramaydi. Ustozni yaxshilab surishtiradi, taqvosini, ilmini, salohiyatini hammasini o'rganadi, keyin mahkam ushlaydi. 10 yil boshlang'ich, 20 yil o'rta ta'lim, 30 yil mutaxassislikka yaqinlashadi. 40 yil bo'lsa ko'chaga chiqib, keyin boshqa odamlarga murshidlik qiladigan kuchga yetadi, agar iqtidori, taqvosi, Alloh beradigan barakasiga erishsa, faysiga. 35 yil 40 yil atrofini aytadi ulamolar. İlim talabada yurganlarga. İqtidorga ham bog'liq. Endi ba'zi masalalar bor. Uni o'rganish ommaga kerak emas. U haqida undan ham so'rab olaveraman, bundan ham so'rab olaveraman emas. So'ramang uni. U sizni e'tiqodingizga, qalbiy, ruhiy istirobingizga sabab bo'ladi. Turtki bo'ladi, uradi, odamni shubhalantirib qo'yadi. Masalan, biz hozir eng dolzarb masalalar haqida gaplashib yuribmiz-da, chirchiqda bitta bola montaj ko'tarib kelib menga savol beryapti. Nima? Vasila haqida. Savol beryapti. U vasila haqida o'sha shariatni bilmaydi, o'qimaydi, o'qishni xohlamaydi ham. Lekin o'zi kimnidir qo'lida mardikor bo'lib qolgan, qo'shtirno ichida. Mardikorlik aytmas o'zi birodarlar. Men buni ano birovlarni qo'lida mardikor bo'lib qolib, ular bergan qurol bilan musulmonlarni otayotgan bechoralarni aytayapman. Musulmonlarni otib kofir murtad deb yurganlar, birovlarni mardikori. O'shalar o'zlarini qilib yurgan jinoyatlarini biz oqlab bermaganimiz uchun, aksincha ularning qilayotgan ishlarini xatoligini isbotlab qo'yganimiz uchun bizni yomon ko'rishadi. Dillarini yaxshi ko'rmaydi ular. Ular o'zlarini xatolarini aytib bergan odamni yomon ko'rishadi. O'shalar o'sha masalani qo'yib olib, vasilaga mana shirkka ruxsat berdi, undoq qildi, mundoq qildi qilib tarqatib montaj qilib yurishdi. Ana bola chirchiqda dolzarb masalalar turibdi, o'tdi, qancha mavzular bor, ko'tarib kelib menga savol beryapti. Mana vasila haqida nima deysiz, deyapti. Vasila haqida men hozir 9 soat dars qilishim mumkin, 9 ga bo'lib. Biz cuma peşinden kim oturup gaplaşı oturup bizdir. Maksimum olsa 2 saat gaplaşamız. 2 saatte bu miydi? 9 saat gaplaş gerek onu. Ve bu hammaga kerak masala emas. Yani mutahassislikke kerak masala. Mutahassis olsa gaplaşamam. Halkanaka adam bilen. Vesile hakkında aytgan gapimni üstüde durup ben. Vesilenin turları, muttafak kaysinde, muhtalaf kaysinde, racih kimde, marcih kimde, kaysi taifelerde. Vasila bo'ladi, qaysinda bo'lmaydi, hammasini batafsil ilmiy
muhaddislerden, fakihlerden, Basra'dan, Kufa'dan, Medine ahlıdan, Mekke ahlıdan delillerini katarlaştırıp taşıyayım. Delillerim var, hüccetlerim var. Aytayotgan gapimni bir ortası Abror Muxtor Ali'ni gapimas. Lekin menga savol bergan odamga vasila aqida masalasimi, fiqh masalasimi desa bilmayapti. O adam undan sorab olaman, bundan sorab olaman deyishini nima aloqasi bor? Men yuqorida nimaga jon kuydiryapman? Shu bolaga shu vasilaning fani, vasilaning tushunchasi nima aloqasi bor? Yo'q aloqasi unga. Siz aytayotgan odamlarda ham shunaqa, mavzuga aloqasi yo'q. Faqat o'zi qilib yurgan ishni oqlab bermagan odamni yomonotlik qilishlik uchun seni domlang undoq. Men undan ham so'rab olaraman. Bu domlaniki bo'lmadi, nargindan eshitaman deydi. Bo'lmaydi birodarlar. Vasila haqida ham shu. Vasila birodarlar, aqida masalasi emas. Hech kim vasila masalasini aqida fanida o'rganmagan, o'rgatmagan ham, o'rgatmaydi ham. Chunki vasila masalasi bu fiqhiy masala. Vasila qilsa bo'ladimi? Bo'lmaydimi? Joizmi? Joiz emasmi masala? Bu masala fiqhiy masala. O'rni kelgancha aytib ketyapman, sizdan ma'zur, uzr so'rayman. To'ldirib ketay, buni kesib bolla qo'yib qo'yadi-da. Masalan, vasila to'rt tur o'zi. To'rt tur. Birinchisi Alloh subhanahu va taoloning ismi, asmo-i sifatlarini vasila qilish. İkincisi insan salih amallarını vesile kılış. Hadiste sabit durup da. Üçüncüsü Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın özlerini. Yok ki trik bir şahsını vesile kılış. Tört tur meneşi. Meneşi tört turda ittifak var. Tört turge. Hemme ittifak kıladı tört turunu vesile kılış caiz. Lekin törtüncü turda Peygamber aleyhissalatu vesselam dünyadan ötkellerden ki vesile kılsa bol edeme dese bunda cumhur fuqaholar bo'ladi deydi. Bunga Bilal ibn Haris radhiyallohu anhu ning hadisini keltirishadi. Payg'ambar alayhissalomdan boshqa odamlarni qilsa bo'ladimisa, bo'ladi deydi. Bunga ham jumhur ittifoq qiladi, ba'zilar ixtilof qiladi. Oxirgi ixtilofli masalani ko'tarib olib, shuncha mavzuni chekiga tashab, Abror Muxtor Ali shirkka buyuryapti deb yurganlar sharafsiz odamlar. Ilmga, dinga, islomga tashvishi g'ami yo'q odamlar. Ular shaxsiy nafsi havosini iloh qilib olgan odamlar. Afara ayta manitta khada ilahahu hawa. Ular o'zini havoyi nafsini iloh qilib olgan odamlar. Ularga shariatning dalili kerak emas. Ularga Abu Hanifa kerak emas. Ularga muhaddislarning fikri kerak emas. Ularga Basra ahlining, Kufa ahlining, Makka ahlining, Madina ahlining fikrlari kerak emas. Ularga Buxoriylarning fatvolari kerak emas. Ular musulmonlarni ichida hech kim aytmagan gapni gapirib, o'zining ahvoli shaxsiyasini din qilib olgan odamlar. Men o'rni kelganchini aytib ketdim-da buni qisqaroq qilib. Lekin nima qilish kerak desa, siz sohangizni tanlashingiz kerak. Birinchi sohangiz nima? Din mutaxassisiman. 30 yil umrini sarflang. Ajrang bo'ldi, chiqing, bitta ustozni mahkam ushlang, dalshi davom eting. Yo'q, meni soham IT, IT bilan shug'ullaning. Dinda nima kerak sizga? 5 vaqt namozingizni o'qing, haromdan parhez qiling, halol rizq harakatda bo'ling, IT'ingizni davom eting. Sizni IT texnologiyangizga aloqador masalalardagi diniy joiz masalan o'rganing, bo'ldi, davom eting. Sizga vasilani masalasi kerak emas. Sizga aynalloh masalasini taftishi tahlili kerak emas. Sizga bu masalalar kerak emas zotan. Sohangiz nima? Doktor. Bo'ldi, doktorlikni o'qing. Doktorlikka aloqador sizni oldingizga qo'ygan vazifani qiling. Din masalasi hamma aralashaveradigan masala emas. Din masalasi hamma aralashaveradigan masala emas. Endi falonchini eshitsam bo'ladimi, pistonchini eshitsam bo'ladimi? Agar e'tiqodingiz siljimaydigan darajada ilmiy, ongli shaklda mustahkamlab olgan bo'lsangiz, kimni bo'lsa ham eshitavering. Faqat tarqatmang. Tarqatsangiz, hozir orqasi chiqib qolyapti-da, jinoyat bo'lib qolyapti. Tarqatmang. Eshitsangiz bo'laveradi. Faqat e'tiqodingiz sog' bo'lsin-da birinchi. E'tiqodni sog'lom qilib olish kerak. Bo'ldi. Lekin diniy masalada masalan, jihad. Jihad masalasini
taharatni bilmaydigan odamni gapirishga haqqi yo'q. Jihod masalasi bu 16-17 bobda keladi fiqhiy kitoblarda. Birinchi tahorat bobi keladi. Nimaga 16-chi bobda jihod keladi desa, chunki tahoratni bilmasdan turib jihoddan gapirib bo'lmaydi. Hozir asosan tahoratni bilmaydigan, paypoqga mahs tortib yurgan odamlar jihoddan gapiryapti. Paypoqga mahs tortgani uchun musulmonni otib qo'yibdi. Nimaga betahorat? Betahorat odam haq bilan botilni ajrata olmaydi. Va man yattaqillaha yaj'al lahu furqonan degan Alloh taolo. Kim Allohdan taqvo qilsa, unga Alloh furqonni beradi. Furqon degani haq bilan botilni ajratadigan tamiz. Betamizda haq bilan botilni ajratish yo'q. Paypoqqa mahs tortish masalasida tortishadi. Bir musulmonni otishlik, kofir, murtad deyishlikda tortishmaydi. Nimaga? Chunki taqvo yo'q. Tamiz ketgan, betamiz bo'lib qolgan. Shuning uchun biz dini masalalarda bittasi ro'mol haqida gapiryapti. Sobiq deputat, ro'mol undoq, ro'mol mundoq, bolalarimiz ro'mol. Xotining ro'molsiz seni. Seni xotining ro'molsiz. Sen xotiningni ro'molini oldin muammosini hal qilga, boshqaga aralashgin. Bittasi ro'mollilarni chaqirib olib, o'zini uyda advokatlik qildi. Hammaga. Boshiga mushkul tushdi, Alloh kushoyish bersin-da qutulib chiqib ketsin. O'zini qizi ro'molsiz. O'zini kelini ro'molsiz o'sha odamni. Voy, millatni dardiga sizlar chekinglarga tushmagan. Har kim o'zini ishini qilsin, deyapmiz-da. Tushunyapsizmi, birodarim? Men millatni ichidagi bir vakil sifatida aytayapman. Hammamiz o'zimizni ishimizni qilaylik, birodarlar. Din masalasiga hamma aralashaverishi to'g'ri emas. Ro'mol ekan, diniy tarbiya ekan, voy, hamma o'zini qilsin, o'zini eplasin birinchi. Keyin bo'ladi, hammasi o'rniga keladi. Dini ilmlarda o'sha aytganimizdek shu, mutaxassislik ajrab chiqsin. Mutaxassis bo'lmasa, boshqa Bobur Astanov yana boshladingizmi, deyapti. Yana boshlayman. Bobur Astanov, xotiningni ro'mol o'ratib qo'yib, keyin gapirasan. O'zing namozni oxirigacha o'qiysan, keyin gapirasan islom haqida. Bo'lmasa sen bu safdan chekaroqda yur. O'sha bemustahablar bilan yurib turaver. Aralashmasan musulmonlarning ishiga. Sanga emas. Bu ishlar sanga emas, Bobur. Sanga emas. Sen xotiningga ro'mol o'rata olmaydigan nuqsonli bo'lasan, nuqsonli. Bu degani xotiniga ro'mol o'ramay, xotini ro'mol o'rmayotgan hamma yigit nuqsonli degani emas. O'zing o'rata olmaysan, oilangni epla olmaysan, boshqalarga gapirishga haqqing yo'q. Seni Alloh najot bersin, qamalgan o'sha o'gay dadangni ham haqqi yo'q edi. G'ufron degan bola kelib, dadangni shunaqangi provokatsiyaga tiqib ketdi. Sen hazillashyapsan shekilli biz bilan. Sen ko'zing ochilmaganga o'xshaydi seni hali. Sen xotiningni ro'mol o'ratasan, keyin ro'mol haqida gapirasan. Sen musulmonlarning ichiga kirib olib, sasigan bemustahab gaplaringni gapirma, Bobur. Xullas birodarlar shu. Mana shunaqangi odamlargina provokatsiya qilyapti, xolos. Bular o'zini nima deb o'ylaydi? Bular oynaga tikiladi-da, men zo'r bo'lsam kerak deb ko'chaga chiqib gapirib oladi. Shaqqillatib qornini yorsangiz, ichidan yarimta alif chiqmaydi. Yarimta alifi yo'q qornida. Chiqib olib odamlarga ro'moldan gapiradi. Xotiningni ro'mol o'ratib qo'y, Bobur. Sanda nomus bo'lish kerak, nomus, xijolat qilishing kerak. Bo'lmasa o'zing ro'mol o'rab ol. Musulmonlarning ichiga kirib o'zingni taqvodor ko'rsatasan. Xo'p, birodarlar, shu. Men endi biroz keskinroq gapirib olyapman. Bu keskinlikning o'rni endi bo'ldi. Endi odamlarga haddini bildirish kerak. Men juda ko'pini sinadim. Juda ko'pini. Mana shunaqangi taqvodor ko'ringan, o'zicha millatni g'amini qilib ko'ringan aksariyatining orqasida axlat bo'lib yotibdi. Aksariyatini. Tuppa tuzuk odam bunaqa bo'layotgani yo'q. Tuppa tuzuk odamlar bunaqa narsa qilayotgani yo'q. Bobur o'zi juda yaxshi biladi.
qat bilan hazillashayotganini. Xo'p. Demak shu birodarim, biz o'zimizni ishimizni qilishimiz kerak. Oldimizdagi muammoni hal qilishimiz kerak. Keyin boshqa muammolarga imkoniyat beradi Alloh taolo. Hali oldingizdagi muammoni hal qilmasdan o osmonga tikilib o'tirsangiz, oldimizga axlat to'lib boraveradi. Axlat to'lib boraveradi, u to'g'ri emas. Tushunarlimi?